Endi bir duoyi xayr qilaylik. Ya Rob, gunohkor qo'limizni ko'tarib, seni ismlaringni yod olib, senga zikr qilib so'raymiz. Ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim, ya Ahad, ya Samad, ya Qahhar, ya Razzaq, ya Mannan, ya Wahhab, ya Ghafur, ya Karim, ya Aziz, ya Ghani, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hannan, ya Mannan, ya Zal Jalal wal Ikram, ya Robbil alamin. Sen yuborgan dinni qabul qildik. Amantu billahi kama huwa bi asmaihi va sifatihi va qabultu jami'a ahkomihi va arkonihi, ya Robbil alamin. La ilaha illalloh azimul halim. La ilaha illalloh robbul arshil azim. La ilaha illalloh robbus samawati robbul ard robbul arshil karim. Ya Rob, gunohkor qo'limizni ko'tarib, sendan umidvor bo'lib so'raymiz. Sen va'da qilding. Qaysiki bir farzand ota-onasini haqqiga mendan duo qilib so'rasa, men bu bandamning duosini qaytarishdan uyalaman deding. Ya Rob, bizni ota-onamiz bor edi. Bizni bu quvonchli kunlarimizni ko'rmasdan bu foniydan abadiyga o'tib ketdi. Qilayotgan duolarimiz, kelgan ziyoratlarimizni hisobidan ularni qabrini keng qilgin. Muhosabalarni oson qilgin. Jannat bog'chalaridan bir bog'chaga aylantirgin. Ya Rob, bizni ham yoshimiz ulg'ayib qoldi. O'g'il, qiz, nevara chevarlarimizni ko'rki, xonadonda nasihatgo'y bo'lib, uzoq davr ularni rohatini ko'rib, duogo'y bo'lib turishimizni nasib ro'zi aylagin. Ya Rob, gunohlarimiz bor, kattasi bor, kichigi bor, maxfiysi bor, oshkorasi bor, avvalgisi bor, oxirgisi bor. Barchasiga tavba qildik. La ilaha illalloh, nastag'firulloh, nas'alukal jannata va na'udhu bika minan nar. Astag'firulloh al-azim va atubu ilayh. Allohumma inni afan. Ya Rob, sendan so'raymiz, gunohimizni kechirgin. Ya Robbil alamin, duolar ijobat bo'ladigan makonda kelib so'raymiz. Allohumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Hannan ya Mannan, ya Zal Jalal val Ikrom. Barchamizni kechada kunduzda bo'ladigan aroziy va samoviy balolardan, jinni shaytonni vasvasasidan, yomonlar sehr jodu makr hiylalaridan, bevaqt o'limdan, quruq tuhmatdan o'zing saqlagin. Ketar vaqtimizda iymon nuri bilan dunyodan qaytishni nasib qil. Ey Allohim, o'g'il qizlarimiz ichida uylaymiz deganlarimiz bor. Ularni o'zlariga mos, o'zlariga xos juftini nasib qil. Ularga baxt saodat bergin. Vujudidan dunyo keladigan farzandlarni bekamni ko'z ochiqchasiz solih soliha o'g'il qizlarni inom etgin. Ya Rob, farzand talablar bor. Ularga o'zing xazinangdan solih soliha o'g'il qizlarni inom etgin. Ey Alloh, qarzdorlar bor, ularga najot bergin, isloh qilgin. Ya Rob, bemorlar bor, kulli karamdan shifoi komil bergin. Ya Robbil alamin, tashlashi bolalar bor, hojatlar ravo mushkullarni oson qilgin. Tashvishlarni o'zing ko'targin, yuzlarini yorug', so'zlarini o'tkir qilgin. Ey Allohim, biz orqamizdan ergashib qolgan aka uka, opa singil, o'g'il qiz, nevara, mahalla ko'y yori birodarlarimiz bor. Ularni ham qudumini Arafotga yetkazgin, zuyufur Rahman qilgin. Biz ko'rgan, biz bilgan, biz e'tiqod qilgan, biz ibodat qilgan makonlarga ularga ham rizqini qo'shgin, Parvardigor. Ya Rab, o'zimiz bilimli bo'lolmadik, Qur'on yodlolmadik, dinni o'rganolmadik. Endi bizni farzandlarimizdan qorilar chiqargin, qoriyalar chiqargin, olimlar chiqargin, orqamizda haqimizga tilovat qilib duo qiladigan farzandlar chiqargin, ey Parvardigor. Ya Rob, senni ham so'raymiz. Gunohkor qo'limizni ko'taramiz. Bizni rizq darvozamizni kengaytirib qo'ygin. Bergan ne'matlarni shukrini qilganimizda seni va'dang bor. Ne'matga shukr qilsanglar, uni ziyoda qilaman deding. Alhamdulillah robbil alamin, alhamdulillah kulli hal, alhamdulillah ala kulli ne'mat. Senga hamd aytamiz, shukr qilamiz, rizqimizni o'zing ziyoda qil. Ya Rob, qalbimizda o'tib turgan narsani o'zing bilib turibsan. Tilimizda aytolmayapmiz, dilimizda o'tib turibdi, sen hammasidan xabardorsan. Shu so'raganlarimizni bizga bergin, ya Rob. O'zing otamiz Odam alayhissalom, onamiz Momo Havo, Ibrohim alayhissalom, payg'ambarimiz alayhissalomni bir qancha halillari, habiblaringni duolarini qabul qilding-u, ya Rob, bizni ham duomizni qabul qilgin, Parvardigor. Muborak haj mavsumida. Arafatda turishimizni hammamizga nasib qil. Ey Allohim, sendan so'raymiz. Sendan yolvorib so'raymiz. Sen qodir va xoliqsan. Qalbimizni, vujudimizni, yuzi ko'zimizni kalomiy nuri bilan nurlantirgin. O'zingga, rasulingga, kalomingga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilgin. Ey Alloh, yurtimizga qaytar ekanmiz, onadan tug'ilgan hojilar, hoji onalar bo'lib qaytishimizni nasib qilgin. Ya Rab, yana takror senga mehmon bo'lishimizni hammamizga nasib qilgin. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. لا اله الا الله نستغفر الله نسالك الجنه ونعوذ بك من النار. Hamma ishimizga seni vakil qildik, senga omonat qildik. Hasbinallohu ni'mal vakil, ni'mal mavla, ni'man nasir. Hasbiyallohu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa robbul arshil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zolimin. Ya Rab, ya Rab, ichimizni bilib turibsan, ko'zimizga yosh kelib turibdi. Xuddi ona bola onasidan non so'ragandek sendan yig'lab so'raymiz. Onalar bolalarga mehr qildi, non berdi-yu. Sen ham bizni rizqimizni bergin, umrimizni ziyoda qilgin, ibodatimizni qabul qilgin. Yana shu joylarga qadamimizni bardavom qilgin, ya Rob. Allohumma va la havla va la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allohumma salli ta'ala ala rasulina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rohimin.